Assalomu alaykum hurmatli jigarlarim, bormisizlar, omonmisizlar? Toshkent bozor kanali har doimgidek oilaviy kanal. Albatta bugun mana shu katta zinaga bir sayr qilamiz. Abu Saxiy, yo'llarga kirib o'tyapman. Bir narxni bilan sizlarga tanishtirib o'tay. Albatta like podpiska ham bosib qo'yganingiz uchun rahmat. Podpiskada bo'linglar. Lekin do'stlar, sizlardan xafaman. Ko'pchilik ko'ryapti 90% nimagadir podpiskasi yo'q. Like ham bosinglar gumburlar. Mana esa sizlar uchun oilaviy kanalga foydali videolar chiqarib o'taman. Uyingizda maza qilib sovuq kunlari kanalimiz orqali bozorda ma'lumotlarni bilib olasiz. Bo'lmasa biz sekin obzorimizni boshladik. Jigarlarim, mehmonxona 100 kishini o'z bag'riga oladi. Eng arzon xonamiz 75 mingdan. Bu joyimiz 75 ming, bu joyimiz 75 ming. Agar ikkita joy bo'lib kelsalaring 75 mingdan to'laysizlar. Agar mabodo bir kishi bo'lib keladigan bo'lsa, mana bu joyimiz 80 ming so'm bo'ladi. Bu joyga yana boshqa bir begona olinadi. 80 ming so'mga. Do'stlar, 75 ming 80 mingdagi dushxonasi opshi bo'ladi. Mana shu ko'rinishga ega. Ko'ribsizlar, uyutni juda ham chiroyli. Oilali bo'lganlar uchun mana shu xonani oilali narxi sizlar uchun 350 mingdan va dushxonasi ana. Endi esa nikohi borlar uchun mana bu xonamiz faqat nikohi borlar uchun. Sizlar uchun 280 mingdan ichida dush, hamma narsasi komplekt. Oynalar ham bor, havo aylanadi. Ko'rib turganingiz kishi boshiga 100 minglik xona. Dush, tualet, hamma yog'i ichida bo'ladi. O'ng tomonda 1 km Sergeli mashin bozori. Chap tomonda esa, bu tomonda esa kiyim-kechak Optim Abu Saxiy. Bizi joyimiz eng zo'r joyda joylashgan. Qarang, Oqtepa lavash, yonida Karzinka ham bor. Jigarlarim, Xurshid Abzor o'zim sherda xudo xolisi xizmatda bo'laman. Albatta, sizlarni mehmonxonamizga kutib qolamiz. Toshkent bo'yicha javob berishim mumkin, bunaqa narxda mehmonxona topa olmaysizlar. Ko'rishguncha do'stlar. Zo'r kurtka bor ekan. Nechi bo'lar ekan kurtka narxi? O'zi kerak bor. 1 milliondan ziyod. Nechi bo'lar ekan aka bu? 450. Bo'lishi. Zo'r ekan. Bitta qoldi. Har xillardan bor ekan. Hamlar 120 mingdan ekan. Hamlar 185 mingdan bo'lgan ekan kurtka. Qorasi bor ekan, oq bor ekan, keyin svetidan. Mana gap yo'q. U originalga o'xshayapti. Tozasi, tozasimi bu? Assalomu alaykum. Tozaga o'xshayapti-da, nechi bo'lar ekan narxi? 1,5 million. 1,5 million. Ham bularchi? Bu ham shu. Ham 1,5 million ekan. Razmeri nechidan nechigacha xola? Bular 7 XL eng kattasi. 7 XL? Mana. 58. Mana bu chi, bu ham zo'r ekan, mana. 1,300. 1,300, lekin bular Xitoy ya, natural emas, ha? Xitoy. Mana, nechi pul bo'lishi bularda? Qaysini? Bu kalp shoqtida 750. Ha, natural ekan. Razmer nechi nechigacha bular? Razmer o'zi 36 dan boshlanadi. 36 danmi? Ha, 1 2 3. Zo'r ekan lekin. Bo'pti. Gap yangi aksiyalar boshlanib ketdi 100 ming so'mdan. Xitoy mi bu aka? Xitoy. Ha, 65 ming so'mdan. Bu yuqoroqmi? Bu qolmagan, bittadan. Ha, bu qishga ketadimi bu? O'rta qalin. O'rta qalin. 100 ming. Bu tomondachi? 50 ming so'm ekan. Bu Zenfir mi? 50 ming so'm. Xitoy Zenfir. Gap yo'q. Bu qayerda? Bu yerda. 180 ming so'mdan ekan. Bu endi o'zimiz ishlab chiqarishmi? Ichki qaraganda Xitoy, lekin menimcha bu o'zimiz ishlab chiqarish 180 mingdan. Mana hammasi har xildan bor ekan mana. 180 ming Xitoy ko'ylaklari, mana xullas hamma yo'q aksiya. 350 ming so'm ekan. Aka, bu o'zimiznikimi, sammesmi? Ha, 350 ming so'm ekan mana. O'zimiz aldik. Ha. 350. Har xildan bor ekan. Sharflar bor ekan.
55 000 so'mdan ekan. Xudo yetkilarim aksiyada ekan. Xohlagan mashinani tanlab olishingiz mumkin ekan. 55 mingdan Xitoy. 65 ming. Zinfirlar 65 ming. Mana bunaqa kurtkachalar 85 ming so'm ekan. Mana qaranglar. 85 ming so'm. Gap yok. Ana narxi 85 ming. Mana bu yerda super skidka 150 ming so'mdan. Qiz bolalar krossovkalari Xitoy. Bular o'zimiznikimi Xitoymi opajon? 150 ming so'm oxiri? 150 mingdan. Undan kam yo'q-a? Yo'q, kam yo'q. Ham bular ham 150 ming so'mdan. Bu ham 150 ming beraman. Ana, gap yo'q. Rahmat. Ham bular ham 150 ming. Bular ham 150 ming so'mdan. Tapchikalar. Tapchikalar 100 ming, 110 ming. Bular 140 ming, 150 ming. Yashang, charchamang. Ham bu Xitoymi savmestni bular? Savmestni. Xitoy variantida bular o'zimiz ham ishlab chiqaribdi ekan. O'zimiz ishlab chiqarsa 200 ming so'm ekan. Xitoylar 350 ming, 400 ming bo'ladi. Mana ular mana 200 mingdan ekan kurtka. Sifati o'rtacha. Mana bu 150 ming. Yo'q, o'zimiz savmestni. Mana, mana zenfirlar Xitoymi bular? Xitoy. Xitoy 99900. 100 ming so'm ekan-da, to'g'rimi? Sifati yaxshimi? Kişe kise oladı ha? Kişe kise valla köçe kise 49 milyon. Bana bula 49 milyon. Ay ola kaşı böyle 49 milyon. Tamam. Bunun 75 bin son. Bu yukarı almak ya? Bir kıl. Ne var ki narkı? İki kıl. Narkı da farklı. Narkı da? Var kaç sırada farklı. Firması ha? Kalıbı. Onun kalıbı kengi rak, bununki tar rak. Bununki tar rak, bununki şişki rak ya. Nadeli de farklı. Sağ olayım. 100 ming so'm. Mana, yo'q, eski tikalar ilib tashlabdi mana. 50 ming so'mdan. 150 ming so'mdan mana Xitoy. Mana 150 ming so'mmi? Mana, raspradaja. 150 ming aka? Xitoy kurtka bular 250 ming edi. 150 ming qo'yibdi. Bu Ağlarım 150 mingdan aka? Ha, bu. Xitoy? Optim narxi o'zi 180 ming emasmi bular? Narxi, bular xillardi. Biroz razvela qolmagan. Ha, 300 ming so'mda ekan kurtkalar. Ağlarım 300 ming so'm ekan. Ammo 200 ming so'm aka? 200 ming so'mmi? Ha. Xitoymi bular? Ha. Ey, gap yo'q lekin. 200 ming so'm. 200 ming. Optim narxi yo'q ha bular. Shu optim narxi ekan-da, mayli sog' bo'ling. Na, 65 ming tanlab bo'ladimi? Salomni. Bu ham kurtkachalarmi, kuzgimi? Ha, 65 ming tanlab bo'lar ekan sizlar. Bular shaka. 65 ming. Xitoy yo bular hammasi. Mana. Xo'p, shuna gaplar. Tamam yo'da. Hammasi Xitoy ekan. 120 mingdan tanlab olar ekansizlar. Mana. Mana nechta bo'lsa? Nech pul ekan bu? Bular hammasi 120 mingdan tanlab oladimi? Yo'q, hammasi. Ha, bu yerdan boshlanib, bu yergacha 120 ming. Mana bular ham 120 mingmi? Bular ham 120 da. Bu turk ham Xitoymi? Xitoy, hammasi Xitoy bizda. Hammasi Xitoy ekan. Yashchan. Nech pul aka mana bular? 180 ming Xitoymi? Yetkishalar nechi qildi mana bular? 250 ming. Yesti beram. 250 ming. Xitoy? Nechi qilib berasiz? Bora mi? 180 ming kerasiz.
Aytaman, nechta qilasiz bo'lish? 220. 220 ming. Mayli, rahmat. Pul bilan tanishasizmi? Ko'laklar zo'ri bilan? Nech puldan? 300. 200 ming. Hammasi? Xitoy, O'zbekiston? Poddelka Turkiya. Poddelka Turkiya o'zimiz sammaysiz. 300 ming. Kam bormi? Razmini nechingiz nechta? O'z aksiyaga tushdi 300 ming. Ha, ana. Yaxshi qiz. Nech pul ekan bular? Ha? 400. 400. Ana bo'rga. 250 ming so'm ekan. Qisib ketgan. Turkiya. Hop. Yosh bolalar qor bo'lib ko'ylaklari bor ekan. Assalomu alaykum. Nech pul ekan hola? 85 ming. O'zimizda tikilgan bular ha? Bularchi? 95 ming. Hey, yashang. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog' yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Nimalar? Nimalar sizga qildi yangi? Nimalar? 100 ming so'm. Qaysilar? 100 ming. Qanchalar 150 ming. Qanchalar 150 ming so'm mana. Mana. Faqat sizda shumi tovarlar? Shu. Hozircha? Hozircha. Mana. Bu fazo. Ishqomat aka. Aka, charchamang. Davom qiling. 8 ming so'm ekan. Mana palto, skidka degan. Sakkiz ming so'm. Mana yerda skidkalar bor ekan. Kimdan ekan, salom ekan. Bo'lishi 600 ming mi buni? Xitoymi bu? Mana bu bez mexi 399 ming so'm ekan. 630 ming ekan. Skidka. Ha, o'g'il bolalar kurtkasi bor ekan. Bular nima 249 ming so'mmi? O'zimga olsam bo'lar ekan. Zo'r ekan. Ammo oqyanmi? Ha, zo'r ekan lekin. 249 ming so'mga arziydi. Bularchi? Hammasi 249 ming. Oq. Mana, bular ham. Gap yo'q, charchamang. Hola. 139 mingdanmi? Ona 120 ming so'm ekan, ha? Yo'q, bu 200 ming. Bu qarzigan 120. A, bu 120 ming. Turkiyami? Bu 200. Bu 120. Charchamang. Qo'llar sinaqa tash. Xullas, shunday qilib obzorimizni Abu Sahidan yakunlaymiz. Do'stlar, va singillar, like, podchka bosganlaringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum. Toshkent bozori.
Ana skit kadar bir adam olurlar. Ne nasıl? Sekin videomuzu akıllıyor musunuz? Hamı gömme. Çarçamayla kanalda yürüyoruz. Hoşçakalın. Sağ olun. Foydalı kontent çıkarıp yürüyorum.